Yana keldi bir sahar, mehri iliq shu qadar. Bu hayotda hech narsa iliq bo'lmas bu qadar. Quyosh kulgan sahardan salom do'stlar sizlarga. Salom katta yurakdan mehri iliq ko'zlarga. Bosqan qadam gul bo'lsin, yo'llaringlar ravon ham. Shudur mening tilagim, bo'lsin deyman aman ham. Odamlar bilan odamlar o'tirsidiki, eng chong tartishkichi boyligingiz emas, go'zalligingiz emas, albatta talentingiz emas, balki qarshi tarafga bergan mehringiz, yetkazgan ishonch, samimiyligingiz, axloqingiz va oqko'ngilligingiz. Xayrli sahar, hammamizga mehr muhabbatli kunlar nasib bo'lsin. Bugungi mazmunimizni yoqtirdingizmi? Yoqtirgan bo'lsangiz, eng yaqin odamlaringizga yo'llab qo'yish bilan birga saykan bilan e'lon etib qo'ying. Atdagi mazmunimiz texnik sarxil.